Hurriyat deganda tinchlik, tinchlik deganda osmon musaffoligi tushuniladi. Bularning to'kisligini ta'minlash yo'lida harbiy uchuvchilarimizning xizmati beqiyos. Xabaringiz bor, yurtimizda avgust oyining 3-yakshanbasida havo hujumida mudofaa qo'shinlari va harbiy havo kuchlari mutaxassislari kuni keng nishonlanadi. Xizmat faoliyatida katta yutuqlarga erishayotgan harbiy uchuvchilarimiz kasb bayrami jarayonlari muxbirimiz Sarvarjon Rahimov lavhasida. Xotira aziz, qadr esa muqaddas. Tantanalar dastlab halok bo'lgan harbiy uchuvchilar xotirasiga bag'ishlab poytaxtimizda bunyod etilgan monument poyiga gulchambarlar qo'yish bilan boshlandi. Unda mamlakatimiz mudofa salohiyatini yuksaltirishga, yurt osoyishtaligi va osmonimiz musaffoligini ta'minlashga o'zlarining munosib hissalarini qo'shgan, ammo xizmat burchini bajarish chog'ida halok bo'lgan safdoshlar xotirasi yodga olindi. Erta tongdan Toshkent viloyatining Chirchiq shahrida joylashgan harbiy aerodrom haqiqiy bayram tusini oldi. To'satdan samoga ko'tarilgan jangovar samolyotlar buning guvohiga aylanganlarni hayratlantirdi. Uchuvchi bu kasb egasi sohaga shunchaki kelib qolmaydi. Uni yuksak jasorat, matonat, sabot va sadoqat yetaklab keladi. Quvonarlisi ushbu harbiy samolyotlarni joriy yilda Jizzax oliy harbiy aviatsiya bilim yurtini tugatgan o'g'lonlarimiz boshqaryaptilar. Ularning har bir parvozi osmon sahifasida mangu satrlarday o'chmas iz qoldirgan bo'lsa, yurt sarhadlarini munosib qo'riqlashga qilgan ahdi qanot bog'ladi. Uning iqtidorini kuzatayotgan mehmonlarning ko'z o'ngida qalblardan qalblarga uchib yurdi. Yorug' manzillarga va so'ngsiz parvozga shay bu jasorat egalari. Marosimda Mudofaa vazirligi mas'ul ofitserlari, davlat va jamoat tashkilotlari vakillari, mamlakatimiz xavfsizligi va barqarorligi, uning samo kengliklarini qo'riqlashda fidoilik bilan xizmat qilayotgan soha mutaxassislarini kasb bayrami bilan qutlab, sharafli va mas'uliyatli xizmatlarida omadlar tilashdi. Tadbir davomida safdoshlarga har tomonlama o'rnak bo'lgan faollik va tashabbuskorlik ko'rsatayotgan bir guruh harbiy xizmatchilar va qurolli kuchlar faxriylariga tantanali ravishda faxriy yorliqlar topshirildi. Tadbirda havo hujumidan mudofaa qo'shinlari va harbiy havo kuchlariga qarashli uchish apparatlari va qurol aslahalarining ko'rgazmasi namoyish etildi. Osmon uzra bayrog'imizni xilpiratib o'tgan vertolyotlar bayram tadbiri ishtirokchilarida katta taassurot qoldirdi. Samo kengliklarida samolyotlar va jangovar vertolyotlarning murakkab parvozlari ham namoyish etildi. Qurolli kuchlar markaziy ashula va raqs ansambli ijodkorlarining vatanni, hurlikni, sevgi va sadoqatni madh etuvchi kuy qo'shiqlari bayramga o'zgacha ruh baxsh etdi.